Sharqoning yangi yil bu yil Farg'onada o'zgacha nishonlanmoqda. Har kuning Navroz bo'lsin, jonajon O'zbekistonim shiori ostidagi xalq sayillari, teatrlashtirilgan bayram tomoshalari 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan farg'onaliklarning qalbiga, ongiga, shuuriga Navroz shukuhini olib kirmoqda. Farg'ona shahridagi viloyat teatr konsert saroyining qariyib 40 gektar maydoni bayramona bezatilgan. Bir tarafta milliyligimizni aks ettirgan o'yinlar, laparlar namoyishi, bir tomonda bahoriy taomlar ko'rgazmasi, yana bir tarafda esa sport musobaqalari, dorbozlar tomoshalari Navro'z sayliga o'zgacha shukuh bag'ishladi. Farg'onani har bir ko'chasida, har bir mahallasida ko'taringki ruhdagi bahoriy kayfiyat, bayram kayfiyati jo'sh urmoqda. Ayollarni, yoshlarni, qarilarni yuziga qaraydigan bo'lsak, hammasini kayfiyati bayramona kayfiyatda. Yurtimizda, Farg'onamizda bayramlarni mana shunday chiroyli tarzda shakllanishi bu xalqimiz uchun bir barokatli. Farg'onani har bir ko'chasida bayram bo'lar ekan, demak har bir ko'chasiga qut, baraka, fayz baraka kirib kelayotganga o'xshatsak bo'ladi. Sharqoni yangi yilga atab tashkil etilgan xalq saylida milliy g'urur, milliy iftixor o'z bo'yini balandroq ko'rsatayotgandek go'yo. Egniga milliy libos kiygan, qalbiga jannat makon yurtning baxtli insoni ekanidan shukronalik hissini joylagan farg'onalik ayollarning laparlaru alyorlarda Navro'z tarovati, Navro'z jozibasi. Milliy qadriyatlarimizni o'zida aks etgan sahna ko'rinishlarimiz bilan keldik. Bunda aynan o'sha bizni qadriyatlarimiz bo'lgan bolalarni beshik soldisi, mana bahorda bo'ladigan sumalak sayillarida aynan bo'ladigan soch o'rishlar, o'sma qo'yishlar, tabiiy ahamiyati bo'lgan soch o'rimlariga tol kuchuklar boylashlarni aynan mana shu teatrlashgan ko'rinishlarimizda ochib bermoqchimiz. Biz bugun tinch yurtda xotirjam, to'kin sochin bir farovon hayotda yashayotganimizga ming qatla shukrlar aytamiz. Va bugun yurtdoshlarimni hammalarini bugun Navro'z ayyom bilan, chiroyli bir yangi kun bilan, yangi hayot bilan, islohotlar bilan chin qalbimdan tabriklayman. Va ularga mana shunday yurtda shukrlar aytib, baxtiyor, farovon yashashlarini tilakdoshiman. O'zbek xalqiga Navro'z ayyom muborak. Bu yilgi Navro'zning shukuhi o'zgacha. Unda inson qadrining yuksakligi balqib turibdi. Turli millat vakillari bir makonda, bir diyorda bir-birlarini sharqona yangi yil bilan qutlashmoqda. С праздником Навруз. Погода прекрасна, настроение прекрасное. Мы рады. Мы живем здесь и радуемся. Спасибо, президент. Мы очень рады. Navro'z bayrami azal-azaldan dillarimizga mehr oqibat, bag'rikenglik, saxovat peshalik kabi go'zal tuyg'ularni joy etib, yurtimizga fayzu baraka, qalblarimizga shodu xurramlik olib kelishi bilan fayzlidir. Navro'z insonlar qalbida yaratuvchanlik zavqi, shijoatini uyg'otib, barchani yangi-yangi zafarlar sari, ulkan bunyodkorliklar va eng ezgu ishlarga chorlayotgani bilan ahamiyatlidir. Hamma yurtdoshlarimizni Navro'z ayyomi, Navro'z sayli bilan tabriklayman. Yurtimiz rivoji uchun biz yoshlar o'qib izlanishdan charchamaylik. Bizga berilgan ishonchni oqlashga harakat qilamiz, ilm yo'lida izlanamiz va va'da beramizki, o'z kasbimizning ustasi bo'lib yetib chiqamiz. Yurtimiz bo'ylab Navro'z chadyonalari davom etyapti. Xalqimizning kayfiyatlari juda ham yuqori. Men fursatdan foydalanib yurtdoshlarimizni mana shu bahoriy kayfiyat yil bo'yi tark etmasligini Allohdan so'rayman. Yurtimiz tinch bo'lsin. Bahoriy kayfiyat yurtdoshlarimiz hech qachon tark etmasin. Yurtdoshlarimiz yuzidan kulgu va tabassum xonadonlardan fayz baraka arimasin. Yanagi shu kunlarga ham eson-omonlik yetib kelaylik. Bayram muborak bo'lsin. Bu kun Navro'zning betakror taomi bo'lgan sumalaklar ulashildi. Mohir oshpazlar tomonidan 2,5 tonna palov pishirildi. O'zbekistondagi eng uzun lavash Navro'z saylida Farg'ona shahrida tayyorlandi. 60 nafar oshpazlar tomonidan 55 metrli lavashning tayyorlash jarayonini sayl ishtirokchilari kuzatib bordilar. Bunyodkorliklar, yangilanish, suxda ham rosa yaxshi Navro'z bayrami tayyorgarlik yaxshi bo'ldi. Suxda hamma mahallalarda sumalak sayli bayramlari o'tdi. Hamma ko'tarinki kayfiyatda, hamma odamlar minnatdor, xursand hamma odamlar. Biz bir guruh Suxd tuman xotin-qizlar faollari bu yilgi Navro'zga keldik, Navro'z bayramiga, Navro'z sayriga keldik. Bu yilgi Navro'z sayli ko'tarinki kayfiyatda,
Kuterinki ruhda o'tyapti. Lavashlar pishiryapti, oshlar damlanyapti. Kuterinki kayfiyatda hammamiz mazza qildik. Navro'z sayli davomida sportning kurash turi bo'yicha bellashuvlar ham o'tkazildi. Farg'onalik kuragerga tegmaydigan polvonlarning kuchlari yana bir kere sinovdan o'tkazildi Navro'zda. Har kuning Navro'z bo'lsin. Jonajon O'zbekistonim shiori ostidagi teatrlashtirilgan bayram tadbirida so'zga chiqqan viloyat hokimi barcha farg'onaliklarni yasharish va yangilanish ayyomi Navro'z bilan qutladi. Shundan so'ng farg'onalik san'at ustalari tomonidan tayyorlangan Navro'zni, bahorni, jonajon vatanimizni, milliy an'ana va qadriyatlarimizni ulug'lovchi konsert dasturi namoyish etildi. Yangragan jonajon O'zbekistonni, Navro'zni tarannum etuvchi, mehr-muhabbatni madh qiluvchi qo'shiqlar barchaga bayramona kayfiyat ulashdi. Buni farg'onaliklarning jo'shqin raqslarida, shodimon tabassumlarida ko'rish mumkin. Tadbirda ishtirok etgan xorijiy mamlakatlar vakillari ham bu kun farg'onaliklar bilan birgalikda Navro'zni nishonlashdi. Biz Farg'onaga Janubiy Koreyaning Yongin shahri va Farg'ona viloyatining ayol tadbirkorlari hamkorligini mustahkamlash, bu borada kelishuvlarga erishish uchun kelgan edik. Bu yerda bizni Navro'z bayramiga taklif qilishdi. Bayramni kuzatib, o'zbek va koreys xalqlarining qadriyatlari, madaniyat va an'analari o'xshash ekanligiga amin bo'ldim. Men o'zim mutaxassisligim bo'yicha madaniyat sohasi vakili hisoblanaman. Shu bois bu yerdagi konsert dasturi, sahna dekoratsiyalari, qo'shiqlar, raqslarni ko'rib, madaniyatingizga, san'atingizga havas qildim. Ushbu bayramda ishtirok etganimdan juda ham xursand. Bugun Farg'onaning barcha hududlari Navro'z tarovati bilan burkandi. Zero Navro'z yangi kun, yangi orzular, umidlar sari tashlangan qadamdir.